Nega yig'laydi mani xotinim? 18 ga kirishingiz bilan uylanib olgan bo'lsam, guldek yoshligingizni xazon qilsam, yig'laysizmi siz? Yig'lamang, asalim, jonim. Bu hali boshlanishi. Sigaret chekishimni bekitayotgan bo'lsam, ichishimni bekitayotgan bo'lsam, bo'ynimdagi hamma qarzlarimni bersam, siz yig'laysizmi? Yig'lamang, asalim, jonim. Hayotingizni barbod qilgani keldimmi? G'urbatxonaga olib ketgani keldimmi? Jonim, tog'dek matonat, toshdek sabr bersin, asalim. Bo'ldi, yig'lashimga yo'q endi. Bundan bog'i faqat azob, faqat dard sizga, jonim. Eng yaqin dugonalaringiz bilan yurib ketsam, yig'laysizmi? Qaysi duolaringizda so'rovdingiz bunaqa бабник erni, jonim? Farishtalar tepangizda omin deb turishgan ekanda, ha, asalim. Yuzi qip qizil.